Rossiya tomoni O'zbekistonning ayrim qishloq xo'jaligi mahsulotlaridan ayb topib, ularni kiritmaslikni bildirdi. Bu O'zbekistonga bosimmi yoki signal? Bunday amallarga qarshi Mirziyoyev qanday javob berishi mumkin? Rossiya rahbariyatining O'zbekiston bilan muloqotni ko'paytirish ortida nimalar yotibdi? Rossiya prezidenti Vladimir Putinning 30-noyabrda prezident Shavkat Mirziyoyevga qilgan qo'ng'irog'i ortidan O'zbekistonga 2 nafar Rossiya amaldori tashrif buyurdi. Fransiyada istiqomat qilayotgan siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov Rossiya rahbariyatining faolligini siyosiylashtirishga hojat yo'qligini aytadi. Mening nazarimda buning nihoyatda kuchli bir siyosiylashtirishga ehtiyoj mavjud emas. Ya'ni bir qancha omil mavjud. Ya'ni savdo-iqtisodiy hamkorlik, gumanitar aloqalar, axborot oqimi, bularning hammasi, ya'ni juda ham ko'p millionli o'zbekistonlik mehnat muhojirlarining Rossiyada yashashi, ishlashini hisobga oladigan bo'lsak, Rossiya baribir O'zbekistonning birinchi global hamkori sifatida qolayapti. Mana keyingi 3 yil, 4 yilda O'zbekistonning birinchi savdo-iqtisodiy hamkori aynan dollar miqdorida bu Xitoy birinchi o'ringa chiqqan. Lekin qolgan omillarga ko'ra Rossiya mutlaq birinchi o'rinda turibdi. Demak, Rossiya O'zbekiston uchun birinchi ahamiyatli davlat va Markaziy Osiyodagi eng katta aholisiga ko'ra va joylashuviga ko'ra eng muhim davlat ham O'zbekiston. Demak, mana bu ikki davlat o'rtasidagi diplomatik aloqalar, telefon so'zlashuvlar, ya'ni davlat rahbarlarining yoki o davlat mulozimlarining bordi keldisi bu bir tabiiy ko'rsatkich hisoblanadi deb o'ylayman. Muloqotlarning chastotasidan ko'ra nima muhokama qilinayapti va O'zbekiston Rossiya uchun muhim bo'lgan, juda ham yirik bo'lgan geosiyosiy, geoiqtisodiy integratsion loyihalar bor. Mana shu loyihalarda O'zbekiston o'zining munosabati bu loyihalarga qanday bo'lyapti? Ularda ishtirok etish niyati bormi, yo'qmi? Mana shu asosiy indikator hisoblanadi, ko'rsatkich kerak. Rossiya tomonidan muloqotlarning ko'payishi O'zbekiston tashqi ishlari vaziri Abdulaziz Komilovning Amerikaga tashrifi va O'zbekiston hamda AQSh yillik maslahatlashuvini strategik hamkorlik muloqotiga aylantirishga qaror qilish manzarasida sodir bo'lmoqda. Kuzatuvchilar O'zbekiston G'arb bilan kichik miqyosda aloqalarni amalga oshirgan vaqtda ham Rossiya tomoni faollashishiga e'tibor qaratadi. Siyosiy tahlilchi Kamoliddin Rabbimov Markaziy Osiyo mintaqasidagi geosiyosiy raqobat keyingi vaqtlarda kuchayishini taxmin qiladi. Buning bir qancha omillari mavjud. Amerikada hokimiyat almashayapti. Jo Baydenning kelishi Markaziy Osiyodagi geosiyosiy raqobatni va geosiyosiy e'tiborni kuchaytiradi. Chunki Jo Baydenning birinchi global oponenti, ya'ni Amerika yangi ma'muriyatining birinchi asosiy oponenti bu Xitoy bo'ladigan bo'lsa, uning global qudrati bo'ladigan bo'lsa, uning ikkinchi vazifasi bu Rossiya Federatsiyasining hozirgi prezidenti Putinni tegib turish yoki ma'lum bir ma'noda jazolash vazifasini allaqachon buni siyosiy vazifa sifatida e'lon qilgan. O'ylaymanki, Biden hokimiyatda qoladigan bo'lsa, Afg'onistondan chiqib ketish ham tezlashmaydi, sekinlashadi. Bularning hammasini inobatga olganda Markaziy Osiyoga Trump davridan ko'ra e'tibor kuchayadi. Bu asosiy birinchisi. Ikkinchisi, Sovet Ittifoqi qulaganidan beri 1990-92 yillardan beri postsovet hududidagi Rossiya ta'siriga eng katta zarba yetgan yil 2020 yil bo'ldi. Mana Kavkazga e'tibor beradigan bo'lsang, Rossiyaning asosiy ittifoqchisi bo'lgan, ya'ni geosiyosiy butun bir e'tibori qaratilgan, resurslar tashlangan davlat Armaniston bu juda ham katta bir harbiy yutqazishga yuz tutdi. Pridnestrovyada, mana Moldovada Rossiya harbiy qo'shinlari chiqib ketilishi aytildi. Belarusiyada vaziyat ko'chib boshladi va Belarusiyadan Lukashenkodan keyingi prezidentlar ular o'zining geosiyosiy e'tiborini g'arbga qaratishini bildirib bo'lishdi. Demak, bularni hammasini e'tiborga oladigan bo'lsak, Rossiyadek qudratli davlatning asosiy e'tibori, yuki yoki o'sha postsovet hududidagi eng asosiy hudud sifatidagi bir nigohi Markaziy Osiyoga tushadi. Ya'ni Kavkaz ahamiyati anchagina so'nib bo'ldi, u yerdagi protsess boshlandi. Yevropaga chiqish davlatlari, ya'ni Ukraina, Belarusiya, bular Rossiya bilan uzoq qolmasligi yoki Rossiyadan u yoki bu darajada yuz o'girganligi ma'lum bo'ldi. Va Markaziy Osiyo juda ham katta hudud. Bu yerda 70 million, ya'ni Rossiyaning aholisining yarmisiga teng keladigan aholi Markaziy Osiyoda yashaydi. Va Markaziy Osiyo aholisining
taxminan 45-47% bitta O'zbekiston o'zida yashaydi. Demak, postsovet hududidagi o'sha nima, asosiy Rossiyaning e'tibori tushadigan nima, hudud va davlat men nazarimda O'zbekiston bo'ladi keyingi yillarda. Rossiya Federatsiyasi prezidenti administratsiyasi rahbarining o'rinbosari Dmitriy Kazakni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevdan so'ng Qozog'iston davlat rahbari Qosim-Jomart To'qayev qabul qildi. Qozog'istonning ayrim muxolifat faollari mamlakat oliy rahbari boshqa bir davlat prezidenti ma'muriyati rahbarining o'rinbosarini shaxsan qabul qilishiga norozilik bildirdi. Siyosiy faol Muxtar Tayjon bu qabulni tahqirlash sifatida qabul qilishini aytdi. Boshqalar Putin bu bilan To'qayev uning tengi emasligini ko'rsatmoqchi bo'ldimi deya savol tashlashdi. Tahlilchi Kamoliddin Rabbimovning aytishicha, Kazakning prezident tomonidan qabul qilinishi diplomatik bayonnomani buzmaydi. Meni nazarimda bu yerda Qozog'iston muxolifati Rossiyaga nisbatan anchagina sovuq qarash shakllandi. Chunki yilning boshida Putin intervyusida ulug' ulkan rus hududlarini olib Estirdan chiqib ketgan davlat deya Qozog'istonga shama qilgan edi. Chunki Qozog'iston imkon qadar yangi prezident kelishi bilan mustaqil geosiyosiy bir kursga harakat qilayotgan edi va mana shu Putinga nisbatan, Kremlga nisbatan, Moskvaga, umuman Rossiyaga nisbatan ishonchsizlik O'zbekistondan ko'ra Qozog'istonda anchagina yuqori. Lekin xalqaro tajribaga ko'ra prezidentlar jamoat tashkilotlari, oddiy sportchilar, oddiy musiqachilar yoki oddiy elchilar, ya'niki elchi bu juda ham yuqori bir maqomdagi shaxslar emas. Ular bilan intensiv ko'rishadi, uchrashadi va prezidentlar o'sha davlatning ehtiyojiga ko'ra har qanday shaxs bilan uchrashish imkoniyatiga ega. Bundan, ya'ni prezidentlarning mana shu huquqi cheklanishi bu mantiqan to'g'ri bo'lmaydi. Uning ustiga Dmitriy Kazak bu oddiy shaxs emas. Putinning eng ishongan vakillaridan bittasi. O'ylaymanki, Dmitriy Kazak Qozog'istonga ham, O'zbekistonga ham Putinning alohida bir yashirin bir xabarlarni olib kelgan bo'lishi mumkin. U yoki bu loyihalar, u yoki bu uchrashuvlarga bir zamin tayyorlayotgan bo'lishi mumkin. Rossiya O'zbekistonning strategik hamkori sifatida ko'riladi, lekin so'nggi vaqtlarda Rossiyaning turli idoralari tomonidan O'zbekistonga yuborilayotgan signallar xavotirli qabul qilinmoqda. So'nggi oylarda Rossiyada ishlovchi migrantlarga beriladigan ruxsatnoma kvotasi kamaytirildi. Rossiya nazorat idorasi avvaliga Farg'ona pomidorlarida zararli bakteriya topib tahqiqlagan bo'lsa, keyin O'zbekistondan borayotgan quruq mevalarda bu kabi zararli bakteriyalar topib importni chekladi. Ijtimoiy tarmoqdagilar Rossiyaning bu harakatlarini O'zbekistonga nisbatan bosim sifatida talqin qilmoqda va unga nisbatan Mirziyoyev choralar ko'rishi kerakligini aytmoqda. Kamoliddin Rabbimov Rossiya tomonidan bo'layotgan bu amallarni bosim emas, balki signallar ekanligini aytadi. Rossiyaning ma'lum bir loyihalari mavjud. Mana 2018-2019 yildagi Rossiyaning O'zbekistonga qaratilgan eng asosiy vazifasi O'zbekistonni Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga olib kirish edi. Rasmiy Toshkent buni juda ham ohista bir shakllarda siyosiy texnologiyalarni ishlatish orqali buni kechiktirdi, ya'ni ohista bir shaklda yo'q dedi. Mana bugungi kunda mana Belarusiya, Kavkazdagi va butun postsovet hududidagi vaziyatni inobatga olgan holda bugun Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi anchagina qadrsizlandi. O'zining dolzarbligini anchagina yo'qotdi. Endi men o'ylaymanki, mana shu fonda ikki taraflama munosabatlarga e'tibor kuchayadi. Chunki ko'p taraflama mana shu loyihalar Rossiya ODKB, ya'niki o'sha kollektiv xavfsizlik shartnomasi kelishuvi loyihasidan voz kechmaydi. Yevrosiyo iqtisodiy o'sha integratsion loyihasidan voz kechmaydi, lekin uning dolzarbligi, uning jozibadorligi anchagina pasaydi. Rossiya Karimov davrida ham, hozir ham O'zbekistonga va boshqa davlatlarga mana shunday signallar berib turadi. Signal bilan to'laqonli bosimning o'rtasida jiddiy farq bor. Masalan, Qurmanbek Bakiyevning hokimiyatdan haydalishida Qirg'izistonning mana o'sha prezidenti. Mana bu yerda Rossiya o'zining butun bir resurslarini ishga solgan edi. Unda o'rta birinchi Rossiya kanallari xalqni ko'chaga chiqishga rag'batlantirdi va hokimiyatdan Bakiyevlarni olib tashlashga muvaffaq bo'ldi. Yoki 14-15 yillarida bir necha samolyotda tojikistonlik mehnat muhojirlari ortga qaytarib yuborildi. Mana bu juda ham qattiq bir bosim, psixologik bosim. Bu jiddiy bosim emas.
qachon jiddiy bosim bo'ladi, qachonki o'sha davlatlarni, ya'niki Rossiya o'zining o'sha ta'sir richaglarini to'laqonli ishga soladigan bo'lsa va bu orqali vaziyatni jiddiy chayqashga harakat qiladigan bo'lsa. Lekin mana bu juda ham og'izda signallarning maqsadi Rossiya u yoki bu o'zining loyihasi, maqsadi, vazifalarini amalga oshirish uchun bir signallar deyish mumkin xolos. Baribir O'zbekistonni iqtisodiga qaysidir ma'noda ta'sir qilyapti. Bunga qarshi, bunga nisbatan Mirziyoyevni javob berish instrumentlari bormi qo'lida? O'ylaymanki, Shavkat Mirziyoyev juda ham diplomatik bir yo'llarni tanlaydi. Chunki shu paytgacha mana shunday modelni ko'rsatdi. Ya'ni O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kuzatuvchi sifatida kirganligi bu to'laqonli a'zo bo'lmaslikning bir texnologiyasi sifatida men qabul qildim. Va endi o'ylaymanki, rasmiy Toshkent bir qulay vaziyat kutadi. Mana shu kuzatuvchi maqomida ancha vaqt qolishi mumkin, kamida 1 yil, 2 yil, 3 yil, 4 yil, 5 yil. Lekin asosiy yondashuv, asosiy fikr shundan iboratki, keyingi yillarda Putin hokimiyatdan ketadi yoki G'arb bilan, o'sha Amerika ma'muriyati bilan konfrontatsiyalar, bosimlar natijasida bu g'oyaning, loyihaning jozibasi to'laqonli izdan chiqadi degan bir yondashuv mavjud. Ya'ni bu O'zbekiston kirishini tayyorlash emas, O'zbekistonni Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirishini ortga tashlash siyosiy texnologiyasi.